Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir siz Yetikun kanalisiz va sizlar bilan Bilolbek. Hozir sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimizdan biri Qozog'istonda uchib o'tayotgan yo'lovchi samolyot halokatga uchrab yerga quladi va uning ichida 100 nafar shaxs bo'lgan. Ularning orasida o'zbekistonliklar yo'q. Lekin ular samolyotning bortida 100 nafar shaxsdan 66 nafari tibbiy yordam ko'rsatib shifoxonaga olib borilgan va qutqaruvchilardan 976-ta qutqaruvchini jalb qilingan 33-ta pajarnik va bir necha texnik mashina, ya'ni 70-ga yaqin texnik mashinalar u yerda jalb qilib, u yerda qutqaruv ishini olib borishmoqda. Hozir juda ham og'ir ahvolda ko'plab insonlar. 50 nafari yaxshi, lekin 12 nafari juda ham kuchli tan jarohat olgan. Qolganlari esa halok bo'lgan. Ularga faqatgina biz oxiratlar obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Qolganlarga esa Alloh o'zi shifo bersin. Shunday deb qololamiz. Albatta, siz ham ular uchun duoda bo'ling. O'zingiz ko'rib batafsil eshitishingiz mumkin. Qani marhamat, videoni boshladik. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'-savdo.ru'ni tavsiya qilamiz. Qozog'istondagi avia halokatda halok bo'lganlar va jabrlanganlar orasida o'zbekistonliklar yo'q. 2019-yilning 27-dekabr kuni Olmaota shahri aeroportida sodir bo'lgan avia halokatda halok bo'lgan va jarohat olganlar orasida O'zbekiston fuqarolari qayd etilmagan. O'zbekiston bosh konsulxonasi dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, Z-9200 reysi bilan Olmaota Nur-Sulton yo'nalish bo'yicha parvoz qilgan samolyotning qulashi oqibatida halok bo'lgan va jarohat olganlar orasida O'zbekiston fuqarolari yo'q. Vaziyat bosh konsulxona nazoratida ekani aytiladi. Bundan oldin Olmaotadagi Nur-Sultonga parvoz qilgan samolyot halokatga uchragani xabar berilgandi. Bek Air aviakompaniyasining samolyoti bortida 100 kishi bo'lgan. Hodisa ro'y bergan joyda Olmaota aeroportiga yaqin hududda qidiruv-qutqaruv ishlari davom ettirilmoqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra 14 kishi halok bo'lgan. Qozog'iston bosh vazirining topshirig'iga ko'ra bosh vazir o'rinbosari boshchiligida hukumat komissiyasi tuzildi. Moskvadagi Qizil maydonda ikki erkak namoz o'qishga urindi. Rossiya poytaxti Moskva shahridagi Qizil maydonda ikki nafar erkakning namoz o'qishga uringani aks etgan video internet tarmoqlarida tarqaldi. Videoda politsiya xodimining ikki nafar erkakka yaqinlashib kelganini ko'rish mumkin. Erkaklarning biri shu vaqtda tiz cho'kib namoz o'qiyotgan edi. Ikkinchisi esa uning yonida tik turgan. Qisqa suhbatdan so'ng ularning oldiga yana bir politsiyachi kelgan. Ular orasidagi suhbatda aynan nima haqida gap ketgani noma'lum. Qayd etilishicha, ayni paytda Moskvada 3-4 million musulmon yashaydi. Asoxta Yulduz Usmonova Tojikiston aholisini katta pulga chuv tushirdi. O'zini O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova deb tanishtirgan firibgar ayol Tojikistonning Istaravshan shahri aholisini Mirzo Mingsomoniyga chuv tushirdi. Bu haqda Sputnik Tojikiston Telegram kanali xabar bermoqda. O'zbek san'ati primadonnasining Tojikistonda ham muxlislari ko'p. Shu bois konsertga chiptalar 1 so'mda sotilgan, ammo konsert boshlangach sahnadagi Yulduz Usmonova emasligi ayon bo'ldi. Primadonna o'rniga uning kloni muxlislar qarshisiga chiqqan edi. Ayol harchand o'zini xalq artisti qiyofasiga solmasin, birinchi qo'shig'idanoq uning soxta Yulduz Usmonovaligi ayon bo'ladi. Bu yolg'onni u hatto ko'ziga qora ko'zoynak taqib ham yashira olmadi. Asl muxlislar darhol uning sirini fosh qilishadi. 300 ta chiptani
350 somoni 35 dollardan sotgan konsert tashkilotchisi voqea joyidan g'olib bo'lgan. Aldangan muxlislar huquq-tartibot organlariga murojaat qiladilarmi? Noma'lum. O'zbekistonda sotiladigan Tahoe, Traverse, Trailblazer va Equinox'ning narxlari e'lon qilindi. Avtomobillarning narxlari qo'shilgan qiymat solig'isiz. Equinox boshlang'ich narxi 23 000 dollardan, Redline LT komplektatsiyasi 31 000 dollar. Trailblazer boshlang'ich narxi 27 000 dollardan, LTZ komplektatsiyasi 36 000 dollar. Traverse boshlang'ich narxi 42 000 dollardan, Premier komplektatsiyasi 54 000 dollar. Tahoe boshlang'ich narxi 54 000 dollardan, Premier komplektatsiyasi 72 000 dollar.